Sizler bilen Top Sport kanalı en sarıva tezkar yangiliklerine biz bilen küzetip barin. Murosasız kurash, Uzbekistan ve Tayland'ın en küçülük tomonlari qaysi? Qatar mezbonlik qilayotgan Osiyo Kubokining play-off bosqichi boshlandi. B guruhidan bitta g'alaba va 2 durang bilan chiqqan O'zbekiston milliy terma jamoasi 1/8 finalda Tailand futbolchilari bilan to'qnash keladi. Osiyo Kubogi tashkilotchisi Osiyo futboli konfederatsiyasi bo'lajak uchrashuv oldidan har ikki terma jamoaning ustun tomonlari haqida ma'lumot berdi. Qit'a chempionatini kuzatib borayotgan ekspertlar Tailand terma jamoasining eng kuchli tomoni mustahkam himoya chizig'iga ega ekanligini ta'kidlamoqda. Guruh bosqichida qatnashayotgan 24 ta terma jamoa orasida faqatgina musobaqa mezbonlari qatarliklar va taylandliklar bironta gol o'tkazgani yo'q. Tailand F guruhi kvartetida dastlabki turda Qirg'izistonni 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratgandan keyin arab futbol vakillari Ummon va Saudiya Arabistonidan ochko tortib oldi. Ayniqsa saudiyaliklarga qarshi o'tkazgan so'nggi uchrashuvda taylandliklar Roberto Mancini shogirdlariga gol urish imkoniyatini bermadi. Darvozabon Saronan Anuan penaltini qaytarish orqali jamoasini ketma-ket 2 marta Osiyo Kubogining play-off bosqichiga olib chiqmoqda. Tailand terma jamoasining yana bir xavfli futbolchisi Supay Chay Chajet hisoblanadi. U jamoasining musobaqadagi 2 goliga ham mualliflik qilgan. Umuman olganda yaponiyalik bosh murabbiy Masatada Ishi taylandliklarni 2026 yil bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga olib chiqishni maqsad qilgan. Shuningdek, Qatardagi qit'a chempionatida ham bu jamoa imkon qadar uzoqqa bormoqchi. Xo'sh, O'zbekiston terma jamoasi Tailandning mustahkam himoyasini yorib o'ta oladimi? Sarvan Anuani o'z darvozasidan birinchi to'pni olib chiqishga kim majbur qiladi? Osiyo futboli konfederatsiyasi ekspertlari Srechko Katanis boshchiligidagi terma jamoaning ham ustunliklarini aniqladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyada ancha tartibli o'yin namoyish qilmoqda. Guruh bosqichida 3 o'yindan 2 darvozasini daxlsizligini saqlab qoldi. Avstraliya bilan o'yindagi raqibining yagona goli juda shubhali. Penaltidan kiritildi. Xalqaro tashkilot ekspertlari jiddiy jarohat olgan Igor Sergeyev O'zbekiston uchun Tailand bilan bo'ladigan uchrashuv oldidan katta yo'qotish ekanligini ta'kidlamoqda. Chunki tajribali hujumchi Tailand chempionatida to'p tepadi va raqib futbolini uning o'yinlarini, imkoniyatlarini yaxshi biladi. Shunga qaramay, Osiyo futbol konfederatsiyasi terma jamoamizning hujumkor salohiyatini yuqori baholamoqda. Tailanddan chaqirilgan hujumchi Igor Sergeyev safdan chiqqaniga qaramay, O'zbekiston milliy terma jamoasi safida Jaloliddin Masharipov hamda Abbosbek Fayzullayev qatorida iste'dodli charm to'p ustalari ko'p. Oqbo'rilar bu galgi Osiyo Kubogida Tailand darvozasini ishg'ol qilgan birinchi jamoa bo'lishga harakat qiladi. Shu orqali O'zbekiston 5-chi bor chorak finalga chiqishga urinib ko'radi. O'zbekiston va Tailand o'rtasidagi nimchorak final uchrashuvini 30 yanvar kuni Toshkent vaqti bilan 16:30 da tomosha qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Top Sport kanali bo'ldi. Eng sara va tezkor yangiliklarni biz bilan kuzatib boring.